Папуля, keldim man. E, onangga. Bacham, Ne qotyapsiz? Tualetchi odamidi. Salom ber, unutdingmi sen ha? Salom berolmaysanmi? Dadangman-ku. Nima bu bo'lish? Ada, bu zamon talabi. Hozir hamma bolalar shunaqa. Men ham ko'chaman bolalarga o'xshagan. Ko'chinskiyman, tushunyapsizmi? Oyog'ing tushirib to'g'ri o'taqay. Ada, bu oyoq hayotda tushmaydi. Понятно? O'rganib oling. Andadan ayol ko'tarasan? Ayiraman ayol. Ayiraman. Ye, hamsiya yana nima bag'ir? Hamsiya nima man chaqirmay o'tiribsiz uni? Telefonda pul tugagan. Voy boshga hozir. Ha, bepul сообщение tashlasangiz o'zim qaytib chiqaman-ku. Shunga ham pul yo'q-da. E, nimaga o'tiribsiz o'zi buni? Qilig'ini ko'ring buni. Ber aka. Nima gap, ada? Kim bu chol? Ye. Nima o'tirish bu jiyan? Menga qarang, ko'chada mana shunaqa erkin o'tiriladi. Ko'rdingizmi? Torting. Erkin tortavering. Erkin. Na. Dada, amaki, kechiringlar, endi arada shunday kallam qochadi-da, ko'chada ko'rgan narsalarim qilgim keladi. Oxiri tushunib yetding, patsan. I, ibi. Hamsiya? Ibi, ibi. Uzr, ozgina berilib ketdingiz.